O'tgan yildagi raqamlarni tahlil qiladigan bo'lsak, yurtimiz dala maydonlarining 230 ming gektariga tomchilatib, 28 ming gektar dala maydonda yomg'irlatib, 2 ming gektar maydonda diskretli sug'orish tizimlarini joriy qilish belgilangan edi. Joriy yilda ham bir kanal, bir tizim tamoyili asosida ishlar ko'lami ancha keng. Mavzuni Shovot tumani misolida davom ettiramiz. Su resurslarini tejash, undan maqsadli va samarali foydalanishda suv tejovchi texnologiyalar alohida ahamiyatga ega. Zamonaviy sug'orish texnologiyalarining afzalligiga to'xtaladigan bo'lsak, avvalo uning katta suv tejash xususiyatini qayd etish lozim. Aytaylik, oldinlari 1 gektar yerga 900 litr suv sarflangan bo'lsa, bugungi kunda yomg'irlatib sug'orish orqali bu ko'rsatkich 100-150 litrni tashkil etadi. Suv tejovchi texnologiyalardan foydalanish nafaqat suvni 40-45%gacha tejashga, balki shu bilan birgalikda hosildorlikni 15-20 sentnergacha oshirishga xizmat qilar ekan. 2022 yil bug'doylarni yomg'irlatib sug'orish texnologiyasi bo'yicha ishladik. Bu texnologiyamiz afzalliklari yaxshi ekan. Bug'doydan 80 sentnerdan hosil oldik. 2023 yil tomchilatib sug'orish texnologiyasi bo'yicha paxtalarni 14 gektar shartnoma qilib yana tomchilatib sug'orish bo'yicha ishlab turibmiz. Paxtamizning holati o'tgan yilga nisbatan yaxshi. Her tomonlama suvdan tejamkorlik bo'yicha ham yaxshi. Suv ichmagan maydon qolmaydi. Her 6 soatdan almashtirib yuvib turibmiz. Mineral o'g'itlardan ko'p foyda qilsa bo'ladi ekan. Paxtalarimiz hozirda yana 4-5 xona tayyor narsalarimiz ko'p paxtada. Sug'orilgan yillarga nisbatan tomchilatib sug'orilishdan foydalangan yillarimiz 40-50% nisbatan yaxshi. Bu yil planimiz 50-60 sentnergacha paxtadan hosil olish. Biz turgan ushbu paxta dala maydoni tomchilatib sug'orish yordamida sug'orilmoqda. Umuman oladigan bo'lsak, bugun mamlakatimizda mana shu tizimga o'tish jarayoni amalga oshirilmoqda. Aytadigan bo'lsak, aynan Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyati uchun mana shu kabi paxta dala maydonlarida tomchilatib sug'orish tizimini joriy etganligi uchun 12 million so'm mablag' subsidiya ajratilishi ham belgilangan. Bugungi kunda suv tejovchi texnologiyalarning afzalligi o'zini amaliyotda isbotlamoqda. 152 gektar yerga tomchilab sug'orish texnologiyasini o'rnatdik. Endi buni afzalliklarini aytib o'tadigan bo'lsak, hozir paxta ekilgandan keyin bu yoqqa texnika umuman kirmaydi. Qolgan hamma dori beradimi, ichiga suv beradimi, hammasini mana shu tomchilab sug'orish bilan shug'ullanadi. Salarkadan, texnikadan foydasi bo'ladi fermerni. Texnikani o'zi yoyib chiqadi, paxtani yig'ib olgandan keyin yana texnikani o'zi yig'ib oladi. 1 gektariga 300 kilo dori ketadigan bo'lsa, texnologiyada 200 kilo dori ketadi. Ya'ni undan ham foydasi yana ancha katta bo'ladi. Shovot tumanida suv tejovchi texnologiyalar 920 gektarga yaqin dala maydonida joriy etilgan. Buning natijasida suv 10 barobargacha iqtisod qilinib, o'g'it, yonilg'i va mehnat kuchini ham sezilarli tejaydi. Demak, tannarx kamaytirish hisobiga daromad ham oshadi.